Assalomu alaykum, obunachilar. Mana bugun biz o'sha mashhur 1 gektarli qo'y fermadamiz. Namangan, To'raqo'rg'on saroyda. Akalar, bugun Qirg'izistonni Beshkekidan kelgan Arashan sog'liqlarimiz bilan yetib ketdi. Asrarbek, yaxshimisiz? Aka, yaxshimisiz? Kevolingizni qiynalmang. Ha. Xo'sh, bularning soni nechta endi? Son, aka, 40 bosh. 40 bosh. Xo'sh, yosh oyliklari qancha? Yoshliklari 2 tish, 4 tish, aka. Yosh oyliklari 2 tish, 4 tish. Endi bularda bo'y bastini qanchadan? Bo'y basti 85 plus, aka. 85 plus shu. Bo'yiga tortishmaysiz. Bo'yga tortishmayman. Xudo xolasa, bugun necha partiya qo'yamiz? 3 partiya qo'yamiz, aka. 3 Xudo xolasa, partiya. Hammasi чёткий bo'ladi. Ha. Bir qo'r qo'ralarni ham mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Ha. Qo'ra to'la qo'y. 600 ta qo'y olib kelib qo'yganman, aka. 600 ta qo'y bor. Xudo xolasa, bularning narxini kelishtirib obunachilarimizga Kelishsa bo'ldi, ishlarni hal qilib beraman. Qanchadan qilib berasiz? Bu aka 8 milliondan obunachilarimiz uchun. 8 million so'mdan kelishtirib bering. Kelishtirib beraman. Obunachilarimiz like va подписка ni bosib tursin, men, aka, 7,5 milliondan qo'ydim. Barakasini bersin. Ha, 7,5 million so'mdan hammasini bir joyga qo'yib qo'yildi. Xudo xolasa, tepasiga kelib ko'ring, akalar, mana. Endi bir ikkita tanlab olaman deganlariga qanchadan qilib berasiz? 100 ming, 200 ming плюс минус bor, aka. 100 ming, 200 ming плюс. Holatiga qarab-da. Holatiga qarab tanlashadi bu. Kelishsin, aka. Ha, bular dumbalar mana. Ayri dumbalardan mana. Iloji boricha kelishsin, aka. Videoda qo'y katta ko'rinadi. Haqiqatdan. Videoda kichkina qo'y katta ko'rinadi, katta qo'y kichkina ko'rinadi. Asosan tepasiga kelib, mana o'z ko'zlaring bilan ko'rganlaringga yetmaydi. Akalar, mana 7,5 million so'mdan hammasini bir joyga qo'ydik. Endi tanlab olishga 100 ming, 200 ming плюс i bo'ladi. O'sha Asrarbek o'rtasidan shunday bo'lib olishsa, O'rtasidan bo'lsa, mashinasi ketaveradi, aka. Ana shu narxda ketaveradi. Mana, aka, mana shu narsa. Mana 15 tasi o'tdi mana shu yoqqa. 7,5 million so'mdan ketdimi? 7,5 million so'mdan mana ketdi. Ha, bu yog'i ham 7,5 million so'mdan ketdi. Gap. Endi baribir 5 qo'l baravar emas-da. Akalar, haqiqatdan qo'ylarga gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqiy bo'y basti ham yaxshi. 85 plus. Endi bular kuziga mana avgust ham yaqinlashib qoldi 15 bugun. 20 galarga qo'chqor qo'shib qo'ysa, o'shanda bir 5 oy, 6 oy atrofida, Xudo xolasa, 1000 dollar kamida qo'y tug'ib beradi. Hali qo'chqorlarimiz ham bor bunga qo'shqani. Qo'chqorlarimiz ham, aka, zo'rlarini ham kelib qo'yganman. Qo'ylari 1 metrligi ham bor, aka. 1 gektarli qo'y fermaga kelib, ha, bemalol tomosha qilaveradi. Qo'y olishmasa ham kelishaversin mana. Tomosha qilgani ham kelishaversin mana, akalar. Aka, dachalar qurib qo'yganmiz, kelishsin. Yoki dachalar bor. Ketishaveradi qo'y ko'rib. Xaridorlar ham mana shaylar. Ha, kelishsin. Endi navbat keyingi partiyaga beramiz. Keyingi partiyaga. Qora variantidan so'raganlari uchun mana qora variantida. Endi bular ham Qirg'izistonnikimi? Aka, Qirg'izistonniki. Hamma sariq deydi-yu, qorasi ham bor. Aka, qora variantlardan ham olib kelib qo'yganman. Ha, qora variantlardan ham aytib qo'yganlar. Mana bo'y basti qancha endi bularni? Bo'y bastida 75-80 yolishaveradi. Bo'yiga tortishmayman. Ha, bo'yiga tortishmaymiz. Ha. Kashtan variantlaridan ham bor ekan. Xudo xolasa. Bularda yosh oyligi qancha? Yosh oyligi 2 tish, 4 tish, aka. 2 tish, 4 tish. Ko'proq, aka, 2 tish. Ko'prog'i 2 tish. Ha. Ha, kelib bemalol ko'raverasiz. Bularning endi narxini qanchadan qilib berasiz? Narxi, aka, 8 milliondan bu ham. 8 million so'mdan. O'tib kelishtirib bering obunachilarimizga. Videoda oxirigacha ko'rib tursin, 500 mingdan arzon qilib beraman. Aka, qo'ylarni ko'rsating. Barakasini bersin. Ha, videoda oxirigacha tomosha qilib turing. Hali narxlarni sindiradi Asrorbek. Endi qo'chqor ham qo'shib qo'yilgan ekan, ha, mana. Qo'chqorimiz ham bor, aka, qo'shib qo'ydik. Qo'chqorlarimiz ham bor ekan. Akalar, videoda oxirigacha tomosha qilib turing. Hali partiyalarimiz oldinda. Endi Asrorbek, narx kelishtiring obunachilarimiz uchun. Obunachilaringiz, aka, 77 dan baraka. Yo, kelishtirib bering. Hammasini oldim degan obunachilarimiz uchun 7,5 milliondan barakasini bersin. 7,5 million so'mdan barakasini bersin. Hammasini bir joyga oldim deganlariga mana. 7,5 million so'mdan. Endi bir ikkita tanlab olaman deganlarigachi? Tanlab 100 ming, 200 ming plus minusi bor aka. 100 ming, 200 ming. Endi tanlashlarga qarab. Ha, holatiga qarab-da. Akalar mana. Qo'ylar yaxshi, aybi yo'q, kasal, cho'loq, yarasi yo'q. 15 kunga garantiyasi bor qo'ylar. 15 kunga garantiyasi bor, xudo xolasa. Kelib o'zingizga yoqqan tanlab oling endi. 100 ming, 200 ming razницasi bo'ladi. Kelishsin, videoda qo'y katta ko'rinadi. Iloji boricha kelishaversin. Qora variantidan so'raganlari uchun videoda do'stlarga yuborib qo'yamiz. Biz yo'qotib qo'ymaslik uchun like, podpiska ham bosib qo'ying. Endi keyingi partiyalarga o'tarmiz. Keyingi partiya olamiz. Aka, bugungi sizni obunachilaringiz uchun suyakli variantlardan kelib qo'ying. Qo'ylarni ko'rsating. Suyakli variantlar. Bular aka Qirg'izistonda toza beshigidan kelib qo'ydim. Bunga ozgina mehr kerak xolos. Bir 3-4 kun yo 1 oy mehr bersa, ko'tidan $1000 gacha qo'ya olashaveradi aka. Hozir qo'chqor qo'shsa ham bo'laveradimi ularga? Yo'q aka, avgustda bir 15-20 lay qo'shsa, xudo xolasa $1000 gacha qo'ya olashaveradi. Suyakli variantidan so'raganlar obunachilarimiz uchun mana. Chicha aybi ara. Ay ara bor. Ili gap orasida ikkita buni orasida bitta ona bolasi bor. Ona bolasi. Ana u oq boshni ko'ryapsizmi? Xudo xolasa pulini yengil qilib beraman. Bolasi. Tursin bo'ldi. Videoda oxirigacha tomosha qilib turing. Mana bolasi ham mana. Ana, aka bolasi. Bolasi ham o'sha toza arashandan aka. Toza arashan aka. 4 2 oylik, 3 oylik bo'ldi. Yuzlari oq, quloqlari ham uzun aka. Endi bular narxini qanchadan qilib berasiz? Aka, videoda oxirigacha kuzatib tursin. 1 million so'mdan arzon qilib beraman aka. Voy gapim. Endi kelishtirib bering. Albatta videoda oxirigacha ko'rishadi, like, podpiskani bosib qo'yishadi. Siz obunachilaringiz uchun 6,5 milliondan aka barakasini bersin. Barakasini bersin. 6,5 million so'mdan. Yaxshi, arzon. Shoshilib qoling akalar. Qo'ylar endi nuqsoni yo'q. Cho'loq 15 kunga garantiya beraman aka, urilgan chaqa-paqa o'ldirib qo'yishmasa javob beraman. Garantiyasi bor. Qog'oniga garantiya beraverasiz. Akalar 6,5 million so'mdan mana. Buni ichida qo'zisi ham bor shekilli. 5-6 ta qo'zisi ham bor aka. Bularning yosh oyligi qancha? Yosh oyligi 2 tish, 4 tish, har xil aka. 6 tish ham bor. Kelishsin, ko'rishsin. Qo'zisi ham bor aka. Akalar mana videoda oxirigacha tomosha qilgan bo'lsangiz rahmat. Akalar, pastdagi telefon raqamlariga aloqaga chiqing. Like, podpiska bosib qo'ying. Albatta video endi biz yangimiz. Tezroq ko'tarilish uchun do'stlarga ham yuborib qo'ying. Mana akalar. Agar ma'qul kelsa mana pastdagi telefon raqamlariga aloqaga chiqing. Like bosib qo'ying obunachilar, xudo xolasa narxlarni o'ta yengil qilib beraman. Yanagi partiyalar bundan ham arzon chiqadi. Bundan ham arzon chiqadi, xudo xolasa. Rahmat, mana akalar.